Navruz bayramiga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Milliycha bo'lsin deganman. Yigitlar, o'zinglar ko'rsatib qo'yinglar. Boriga baraka, lay lay la lay lay, shu yorga baraka. O'chiring, rasvo qildiradi. Intermediyalaring nima bo'ldi? Assalomu alaykum, assalomu alaykum, suluv qizlar. Assalomu alaykum, assalomu qizlar oldidagi bolalar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, sevishganlar. Uf. Dunyodagi eng xushbo'y hid non hididir. Tasanno, shohim, tasanno. Mana shuni qo'yinglar, mana shu zo'r chiqibdi. Ustoz, qimizni qo'yaylik. Qizlar, ustoz kelsa biz ham aytaylik, sinfimiz bilan suvarak qilamiz. Ha, bo'ldi, men aytaman. Ha, bir qozonni to'ldirib mazza qilib yeymiz. Sizlarga gapim, Ustoz, sizga gapimiz bor. Man gapimni gapirib olay. Direktor aytdi, hech qaysi sinf sumalak qilmas ekan. Endi gapir, qizim. Navruz bayramimiz bilan, ustoz. Rahmat. Ustoz, bayram kuni popka olib kelamizmi? Ha, olib kelasan, niye olib kelmaysan? 2 soat dars, keyin tadbir. Har yili shunday deyiladi, lekin dars qo'ymaydi. Qodirova, shu ikkita o'quvchingizni bering, niholcha ekishga yordam bersin. San keling, tur. Farangiz tursan aytyaptilar. San. Hay. Sen metallon tegamisan? Bo'ldi, nima, bizlar Navruz tayyorlashimiz kerak. Tanash meva qilsa o'zing yeysan. Bunuz meva qilgancha biz maktab tugatib ketamiz. Balo qilasan, ey. Mana shunday ko'tarinki kayfiyatda davom etamiz bizda original kliplar kolleksiyasi. Oy sarobani qizi Jumagul, oy sarobani qizi Jumagul, endi mani mensimading, Jumagul. Mini yubka kiyar qizlar sendan ruxsat so'ramay, yelka ochiq kiyinarlar, aslo ro'mol o'ramay. Ne bo'ldi, yorim, ne bo'ldi, so'yla, ne bo'ldi, jonim, ne bo'ldi, so'yla, yo'llarimda devonadek yurmay qo'y. Senga o'xshagan. O'chir muzikangni, qanaqa kayf? San jirtillab kalta yubka kiyib kelishga uyalmaysanmi, qizim? Man aytdim senga. Man Ertaga tadbir. Qizlar atlas ko'ylak, jamalak, o'g'il bola to'ppi, qiyiqcha oq ko'ylakda kelinglar. Xo'p. Qani, bayram dasturxoniga aytgan narsalarimni olib keldinglarmi? Mana bit olib keldim. Non bilan yeriyog'oq olib keldim. Man bug'doy olib keldim. Ustoz, man pishiriq olib keldim. Yaxshi. O'sha qani yo'q o'sha. A, o'qituvchilar xonasiga olib kirib qo'ydim. O'sha bizga plyus bo'ladi. Yo, olib chiqib bering. Ha, hammasini yemas, mayli. Yaxshi. San shariboylisanmi bering? Onam berdilar-da. Arqon tortishga arqon olib kelding? Ha, mana, ustoz. Bu bo'ladimi arqon tortishga? Bo'ladi, ustoz. Ustoz. Shahboz Bekzod kasal bo'lib qolibdi. Bayramni sen men bilan boshlovchilik qilasan, ushla. Keldi bahor, gul bahor, erib ketdi oppoq qor, uchib keldi qushlarjon, daraxtlar taqdi marjon. Yodlamadingmi she'ringni? Ustoz menga hozir aytdi bu. Kecha aytganman, ustoz. Tezroq stol yasatinglar, qahramon aka kelyapti rasm tushirishga. Qani, tushasizlarmi, tezroq bo'linglar, 6-9 beylar ham bu. Seni o'ylamagankan. Kim? Kim? Sallab yaxshi turibdimi? Dunyodagi eng xushbo'y hid non hididir. Tasanno, shohim, tasanno. Tasanno, shohim, tasanno. Bitta, ikkitami?